Assalomu alaykum ustoz. 8 oylik bolam bor. Bank sohasida mijoz bilan 7 yil ishladim. Juda asabiyman, stress ko'p bo'ladi. O'zim xohlamagan holda yaqinlarim ko'ngliga azor beraman. Hamma bilan ochiq ko'ngil quvnoq bo'lishni xohlayman. Maslahat bering, iltimos. E'tiborni faqat o'zingizga qarating. Faqat va faqat o'zingizga qarating. Boshqalarga emas, chunki asabiylashish bu nima bu? Meni e'tiborim boshqa odamda. O'shanda men asabiylashaman. Qachonki meni e'tiborim menda bo'lganda, boshqa odam meni asabiy holatga keltira olmaydi. Tushuntiryapmanmi? E'tiborni o'zingizga qarating. O'zingizga qarating. Xotirjam bo'lish uchun, quvnoq bo'lish uchun sizga meditatsiyalar yordam berishi mumkin. 3 minutlik nafas olish mashqlaridan boshlang. Ya'ni e'tiboringizni faqat nafas olishga va nafas chiqarishga qaratgan holda 3 minut o'tiring. Bu sizni ongli darajada tinchlantiradi. Va undan so'ng tinchlanganingizdan so'ng to'g'ri fikrlash osonroq bo'ladi. Ya'ni chuqur nafas olib, qorningiz bilan nafas olishingiz kerak. E'tibor, ya'ni butun e'tiboringiz havoni yutib, havoni chiqarayotganingizga qaratiladi. 3 minut, bir kunda 3 marotaba, ertalab, abedda, kechqurun. E'tibor faqat nafas olishga qaratilgan holda o'tiriladi. 2 hafta davomida bajaring. Endi quvnoq bo'lish uchun. Quvnoq bo'lishni faqat siz o'zingiz tanlaysiz. Boshqa hech kim tanlamaydi. Quvnoq emasmisiz? Demak, sizni quvnoq qilayotgan narsalarni bajarmayapsiz. Quvnoq qilayotgan narsalar balkim komediya filmini ko'rishdir. Balkim biron bir anekdot o'qishdir. Yana boshqa narsadir. Ya'ni sizni nima quvnoq holatga olib keladi? Demak, siz o'zingizni quvnoq holatga olib borish uchun harakat qilmayapsiz. Quvnoq holatga borish uchun harakat qilishni boshlang, shunda yaxshi bo'ladi. Undan tashqari, asabni tinchlantirishda yalpiz choy, ramashka choylarini ham ichib tursangiz yordam beradi.